Oyoqqa. Darslaringni qilganmisan? San bilan kelishuvimiz esingda, bola. Agar shu maktabni ham xalta qiladigan bo'lsang, kuningni ko'rsataman, bilib qo'y. Uyda o'tirasan, tushundingmi? Sani o'rningda bo'lganimda men yotib olib o'qigan bo'lardim. Xavotir olmang, hammasi joyida. Hammasi zo'r. Даже maktab zakotga ham qo'shilganman. Yo'q, ey. Aka, mana shu yigirma to'g'ri boring. Mayli-ku, ukajonim, lekin maktabga yetib kelmadik hali. Tashlab keting, nima muammo? Yana yangi maktabda tema bo'lmay, taksida yurarkanman. Ya olibda bo'lgan sani. Agar zamon ko'targanda sanga o'xshaganlarga payatga berib qo'ygan bo'lardim. Tushay mashinada. Ya mol. Bitta лох ботаник topasan. Всё, darsingni qilib yurasan, bro. Hozir sizga faqat yaxshi baho kerak-da. Bo'ladi sizga yaxshi. Sort of school.